geçki 11 yarım 12'lerde gay doktattı. Yine doktam ötük geçim mümkün edi. Avarini yakıp doktadım. Doktamdan aynen çürüp. Aga suruş nişun sapraj niyat parin tezrak kardiyoloji yap parin dedim. Ki yine heyden heyden dedim yerdim endan. Maşın durdu arkada iki maşını var. Ben heyde tez heyde gittim o durmadım. Yankı maşın heyde yeni yok. Heyde yeni yok. İtibaran vermedi arkasındaki maşın heydemedi. Yap ne kıskası. Heyden heyden sapraj niyat parin gittim. Heyden heyden ne heyden heyden. Yürek banca dedi, rütbeta yürek banca. Tunukun yollarda harakat xavfsizligini ta'minlab tinimsiz mehnat qilayotgan ushbu yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari yuqoridagi video murojaatda ham yarim tun payti ekanligi aytilib, tanqid qilinmoqda. Demak, soha xodimlari shu soatda ham haydovchi va piyodalarning xavfsizligini ta'minlamoqdalar. Kimnidir tanqid qilish, mehnatini qadrsizga chiqarish oson, ammo ular bo'lib bir kun bo'lsa-da xizmat qilish hammani ham qo'lidan kelavermaydi. Aynan sizga foydasi tegsa yaxshi-yu, sizga nafi tegmasa bir zumda yomon otliqqa chiqadi. Kimlargadir odamiylik haqida gapirishdan oldin esa birozgina bo'lsa-da atrofga kengroq nazar tashlab, siz uyingizda, oilangiz bag'rida sokin uyquda paytingiz ham jazirama issiq va qahraton sovuqda siz hamda oilangiz yurtimiz tinchligi yo'lida xizmat qilayotgan insonlarni ha deb tanqid qilavermasdan biror marta bo'lsa-da qo'lingizni ko'ksingizga qo'yib rahmat aytganingizni eslaysizmi? Mamlakatimizda o'rnatilgan qonunlarga ko'ra yolg'on ma'lumot tarqatish va o'zgalar sha'niga isnod keltirish, tuhmat tashlash kabi xatti-harakatlarni sodir etish belgilangan tartibda javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Endi esa asl holatga yuzlansak. Guvohi bo'lganingizdek yo'l patrul xizmati xodimi avtomashinani shu zahotiyoq haydovchini ortidan boshqarib borgan. Lekin haydovchi tezlikni oshirib ketgan. Shu paytda yo'l patrul xizmati inspektori haydovchini ortidan yeta olmaydi. Va shunga shuncha qilib ushbu video tarqalgan. Biz haqiqatni namoyon qildik. Xulosa o'zingizga va fikringizga havola. Shuni ham unutmaslik lozimki, tunukun yo'llarda xavfsizlikni ta'minlab o'z xizmat vazifasini ado qilayotgan vatanimizning mart o'g'lonlari bilan biz doim faxrlanamiz.